Chorshanba kuni BBC bilan suhbatlashgan, shaxsi ochiqlanmasligini istagan shaxs 17 va 18 mart kunlari turli chet davlatlardan O'zbekistonga olib kelingan insonlar Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida antisanitariya holatida karantinda saqlanayotganini iddao qildi. Yevropa mamlakatlarining biridan Rossiya orqali charter reysda O'zbekistonga olib kelingan bu manba 18 mart kuni Bo'stonliq tumani Xo'jakent posyolkasida joylashgan Sokol pansionatida yuzlab o'zbekistonliklar og'ir karantin sharoitidan norozilik bildirganini ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, karantin hech qanday tekshiruvdan o'tkazilmagan 4-5 nafar odamni zax bosgan va sanitariya talablariga javob bermaydigan kichik xonalarga joylashtirish, oziq-ovqat va ichimlik suvi taqchilligi ko'rinishida kechmoqda. Vaziyat nol, sanitariya gigiyena yo'q. Karantin talablariga javob bermaydi. Bitta xonaga, sharoiti yo'q xonaga 5 ta odam krovat bilan tiqib qo'yibdi. Tak, bitta etajda g'ijata bir 10 ta xona bo'ladigan bo'lsa, 4 tasida ayollar 5 tadan, 4 tasida erkaklar. O'sha ayollarga bitta delni tualet vanna, anaqa erkaklarga bitta delni tualet vanna, sanitariya yo'q hech qanaqangi. Kechagi reysdan, Aeroflotdan ham kelganlar bor ekan, ularga ham hech qanaqangi sanepidemiyadan, na sog'liqni saqlashdan hech kim kelmagan, bular analiz qilmagan. I plus yana bugun bizga keldik, bizga umuman sharoitlar yo'q. Xonalar sovuq, zax, u yerga kirsa masalan, любой odam boshqacha gigiyena umuman yo'q, boshqa bir shamollashni, boshqa bir anaqalarni olib olishi mumkin. Tanimagan, bilmagan odamlarimiz bilan 5ta 5tadan qo'yib tashlagan. Bu yerdan na hozir mana obet bo'lyapti, obetga harakat, hech narsa yo'q. Ertalab shu anov kechagi bir kun oldin kelganlarni stoloviyaga kirib ovqat zavtr qilgan, qilib qoldi, qilmagan hali ham yuribdi. Bitta qilgan ishlari mana bu yerda xolodilnik bor-a, 20 litrlik suvni taqatadigan. O'sha narsani qo'yibdi, atak uni quyib olib ichishga odnorazovi stakanlar ham yo'q. Mana yaqinroq boraman, hatto yana urib janjal ketyapti. Ichimlik suvini tarqatishdi, 0.05lik suvlarni tarqatishdi, menimcha u bir martaga yetdi xolos. Вот, uni ham hozir berishdi, hozir berishdi. Biza soat 8:00 da kelgan bo'lsak, g'ijata 8:00 da kelgan bo'lsak, hozirgina berishdi uni. Tekshirsa, tekshirsin. Biza qolishga rozimiz deyapti hozir ham. Prosta hech qanaqangi talabga javob beradigan sharoitni o'zi yo'q. Biza qolishga rozimiz, chunki biza shunga rozi bo'lib kelganmiz. Biza u boshqa davlatlarda qolib ketmaylik deb kelganmiz. Undan tashqari kechagi reysda kelganlar orasida shuncha anaqalar bor, yosh katta, keksalar bor. Вот, ular ham sovqatib yotishibdi xonasida. Hech qanaqangi bemalol men 100% aytaman, bu yerda faqat ob-havoni tozaligini hisobga olmaganda, tashqariga chiqqanda ichkarida hech qanaqangi gigiyena yo'q. Вот. Tashqarida yuribmiz ham mana. Ichkariga kirsak, zax shunaqangi zax, sovuq havo, o'tirsak bir pasda masalan, любой bir boshqa kasallikni anaqa qiladi, qo'ziydi. BBC ushbu iddaolar yuzasidan izoh olish maqsadida Sog'liqni saqlash vazirligi, Toshkent viloyati va Bo'stonliq tumani hokimliklari bilan bog'lanishga urindi. Ammo qo'ng'iroqlarga hech qanday javob bo'lmadi. Tushdan so'ng O'zbekiston hukumatining koronavirus mavzusi bo'yicha rasmiy manbasi Telegramdagi koronavirus info kanalida BBC manbasining da'volarini tasdiqlovchi xabar e'lon qilindi. Xabarda Toshkent viloyati ma'muriyati Sokol oromgohida karantinda saqlanayotgan fuqarolarning muammolarini eng qisqa vaqt ichida hal etishga va'da bergani aytiladi.